Ramazonni o'rtasi, tanamizga quvvat kerak. Quvvat bo'ladigan mazali taom retsepti bilan bo'lishaman. Taomni jiza qilishdan boshlaymiz. Yaxshilab yuvilgan dumni bo'laklarga bo'lib, tuzlab olamiz. Chiroyli rangga kirgan jizzalarni terib olib, yog'iga dum go'shtini terib chiqamiz. Zira, paprika, kashnich, lavr bargi, sariyog', suv solib, kartoshkani solib, kartoshka pishguncha dimlab olamiz. Sutni isitib, дрожжи, shakar, tuz, o'simlik yog'i solib aralashtirib, un solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Xamirimizni oshirish uchun olib qo'yamiz. Pishgan kartoshkani taomdan olib qo'yamiz. Chiroyli bo'lib oshib olgan xamirimizni ko'rsatilgandek qilib un sepib, yoyib, xona haroratida eritilgan sariyog'dan surtamiz. Jizzalarni sepib, ko'rsatilgandek qilib rulet shaklida o'rab olamiz. Bo'laklarga bo'lib, mantiqostqon listini yaxshilab yog'lab terib olamiz. 2 soatga yaqin pishgan go'shtimiz ustiga listimizni joylaymiz. Parda yumshoqqina bo'lib chiqqan kartoshkalarimizni qizigan yog'da qizartirib, хрустящий qilib olamiz. Umumiy vaqt 2,5 soat davomida mol dumidan tayyorlangan taomimiz xil-xil bo'lib tayyor bo'ldi. Quvvat bo'ladigan taom tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, notirangizni duo qilishni unutmang.